Assalomu alaykum. Otabek Uz kanalini hurmatli obunachilari va bizni uzoq yaqindan musofirlikdan kuzatayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ot ishqibozlari. Bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Farg'ona tumanidamiz. Bu yerda akalar bir dona mana bunday toy, mana. Va 5 yosh dedilarmi? 5 yosh otimiz bor ekan akalar. Shu ikki ona narxini qo'ldan kelgancha yoritib ko'rsatib beramiz. Albatta videolarimiz yoqsa bir dona like bosib qo'yinglar va kanalimizga yangilar obuna bo'lib qo'ng'iroqchani chalib qo'ysangiz shunda biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Bugungi sana 27 yanvar haftaning shanba kuni 2024-yil. Qani unda hurmatli akalar videomizni kutilmagan holatda boshladik. Xo'p akalar, otimiz yoshi 5 yosh bo'pti. Qirg'izistondan tushganmi aka? Qirg'izistondan tushgan-a? Qirg'izistondan tushgan ekan, hurmatli akalar. Endi o'rgatilyapti ekan. Hali taqa qoqilgan yo'q ekan-a? Taqa qoqilgan yo'q. Taqa qoqilgan yo'q ekan, hurmatli akalar. Endi o'rgatilyapti ekan. Hurmatli akalar, hozir biz yo'l bo'yida turibmiz. Bir chopib ko'rsataylik desak, taqa ham yo'q ekan-da akalar. Bo'lmasa ana asfaltda bir chopib ko'rsatardik. Mana. Xo'p, bo'yiga keladigan bo'lsak, hurmatli akalar, qaytaringchi 1.60 plus da gelen mi? 1.60 BM ona çıkardı. Yaşını ettik, hürmetli akalar. 5 yaş. Dişini gördüğün için, şimdi ben kopam. Şunu vurmayayım ben o. Yazgı, küzge 6 yaşar bu latta. 6000 yan kilacı yaş bile. Pastan saygın. Ana, ana. Hürmetli akalar. Boldu, boldu. Tepadan ham qo'zg'aldi. Baqvotgina ekan lekin ha? Hali yo'l bilmaydi. Endi o'rgatilyapti ekan ha? Xo'p. Akalar, xudo xolasa. Endi nima deydi, uloqni o'zi keyin o'rgatsa keyin o'zini bunaqa o'rgatib oladi, to'g'rimi? Narxi nechib bilan ekan buni? Yaqin qilib 25 million deyapmiz. Kami bor. Kam qilib beramiz. Parodasi qanaqa endi bu? Parodasi qora bayraq bu toza. Qora bayraq? Talas shahridan kelgan. Ha, Talas shahridan kelgan. Qirg'izistonning Talas shahridan tushgan ekan akalar. Parodasi qora bayraq. Narxini 25 million kami bor, xudo xolasa akalar. Telefon qilib bemalol savdoni qilaverasizlar. Hop. Mashina o'tib ketsin-a. Xo'p, mana bu toyimiz nechi pul aka? Buni aka 11.5 million kami bor aka. 11.5 million kami bor. Necha oylik bu? Bu aka 2 yashar buni. Bu ham 1000 ga aka. 1000 ga bo'lgan. Yosh bola 6 yashar, 7 yashar bolalar 1000 ga qo'yib minyapti. Ha. 2 yoshmi? 2 yosh aka. 2 yosh bo'pti akalar. Xo'p, 11 million kami bor. Mana buni 25 million kami bor. Hurmatli akalar, telefon nomeri nechi edi? 93'lik. 93'lik. 748. 748. 09. 09. 18. 18. Şu numarayı alakaya çıkıyoruz arkadaşlar. Hop. Mobodo biz videomuzda siz soramakçı bulgen, malumatı sormayken bulacak arkadaşlar. Şu numarayı telefon kılıp, egesinden malumatı alışlayarak mümkün arkadaşlar. Manzil, Farg'ona viloyati, Farg'ona tumanida arkadaşlar. Xohlasangiz mana bu ot. Xohlasa bu ham anchagina baland ekan. Bir o'qish chiqadi. Topgan yo'q. Faqat tarbiya qilish kerak ekan. Ha, o'rgatib olish kerak ekan. Taqa ham biror marta taqilib olsin kerak. Taqa bosilmagan. Ha. Biror marta taqilib olsin kerak ekan. Bo'lmasa biror marta bo'q. Ha. Hali yemayib ham nima qilgan yo'q. Bunday dalada. Bizga kelgan. Dog'osi yo'lda qilib berasak ha? Ha, yo'lda qilib beramiz. Shu beriladi ha. Maqsad sotish. Maqsad sotish akalar. Endi to'g'risini aytish kerak akalar, otni ko'p ham tushunavermayman, lekin otni ichida yurgan akalar o'zi bitta ko'rib olib biladi. Zotini yu, yoshini yu akalar, hamma yoqni tushunadi. Kattasi deng, kattasi yoshroqdan siz mana yoshroqdan bor akalar. Mana bu yerda yuribdi. Masalan, 1000 ga bo'libdi akalar, toyimiz.
Juda yuvosh ekan. Odam tanlamaydi. Olib kelinchi, yaqinda ko'rsataylik uni. Chach toyim. Keling, o'shanchi. Siz rosa minar ekansiz-ku. Mana hurmatli akalar, toyni ham yaqinda ko'rsataylik. Minga bo'libdi hurmatli akalar. Bitta mini ko'rsatdim. Chiqing. Mana hurmatli akalar. Mana shu bolacha kuniga minar ekan. Mana. Yuvoshlik o'ta yuvosh ekan. 11 millionga akalar toyimiz, otimiz 25 million kam bor. Aloqaga chiqib o'rasiz akalar. Telefon nomer aytib o'tdik, kommentariy ham qo'yib qo'yamiz. Bilmayman ular. Yo'q, qaysi biri? Rossiyaski nomer bor. 7-chi uni ham. +7 bilan 963 963 256 256 07 87 07 87 akalar shu nomerda WhatsApp ochilgan. WhatsApp orqali ham aloqaga chiqaverasizlar. Shu hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha ko'rsatib ma'lumot berishga harakat qildik. Videomiz yoqmasa bir zonadan like bosib qo'yasizlar. Yetib bo'larning uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Otga qiziqayotgan aka-ukalarimizga videomizni jo'natib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar.